Yana bolalardan davom etamiz endi. Bolasi nima ekan buni? Ho'kizchami? Bozor qancha qildi? Bozor 25,5 so'rayapti. 25,5. Sigir yana qochgan. Serpulis qochgan. Birinchi bolasi. To'rtta suti bor sigirimizni. Barakasini bersin endi. Yaxshi. Assalomu alaykum. Akam yo'qotib qo'ydim, yaxshimisiz? Charchamang. Nechi bolasi ekan bu? To'rtinchi qorin. To'rtinchi qorin, ho'kizcha. Bozor qancha qildi? 29 200. 29 200. Bitta shoxi tepada, bitta shoxi pastda ekan, ha? Bittasi like, bittasi dislike degan. Yo, like bosib qo'yasizlar. Mana shoxiga qarab. Qancha suti bor ekan uni? 8 ta suti bor. Bu yakkami? Sen bo'g'ozmi? Yak qisir. Buni qancha qildi? 16,5. 16,5. Bu semiz molimiz ekan. Aka, bozoringiz bersin. Barakasini bersin. Yakka sigirlardan so'raymiz endi. Ye. Ishlar yaxshimi? Charchamaysizmi? Bozor qancha qilyapti? Bozor 34 million qildi ikkalasini. Ikkalasini bir joyga 34 million. Nechta tuqqan bular? 4 oylik bo'g'oz, Ya, bo'g'oz ekan. 4 oylik bu. Bu 6 oylik bo'g'oz. marta tug'gan, 4 marta. 3 marta tuqqan bu, 4 marta tuqqan. Arzonladi bu. Arzonladi, ha? Chunki savdo yo'q. Ana, bu yoq bozor juda pastdan 1 million arzonladi deyapti. Ikkadagi hammaga salom. Jasurga ham salom. Jasurga salom alohida. Qirg'iziston. Mol olaman deganlarga yaxshi variant. Mol olsa bo'ladi, chunki bozorimiz arzonlagan, yana bolalarimiz. Narxlar tashiga. Yaxshi, rahmat. Charchamang. Yutib, yut. Endi bilan so'rab ketamiz. Qancha chiqdi endi bola endi, ya? 25 million. Jasur-ku. Bolasi g'unoji. Nechi bolasi bu? Nechinchisi? 5 bola. Biz mahallamizdan dehqondan. Qancha suti bor, Jasur? Yem yurgan. Dalada yurganda ular, ha? Sigir o'zini olib qo'y kallasini. Barakasini bersin. Uni 25 deyapti. Bo'g'ozmi? Necha oylik? Bir oyda tug'adi. Nechi qorin, a? Yaxshimisiz? Beshinchisini tug'adi. Sigirimiz kal. Beshinchisini tug'adi, sigirimiz sal ozg'inroq. Bozorlar bersin aka. Bo'g'ozmi aka bu? Bo'g'oz sigirimiz. Nechinchi qoringa aka? Beshinchi qoringa. Qancha chiqdi narxi? 16 million. Bermaz. 16. Qancha deyapsiz? Qo'shsa beramiz. 16 ga. 16 ga qo'shsa beraman deyapti ekansiz. Yine bola beryapman 20 ming, 20 ming. Barakasini bersin. Yaxshi sigir bor ekan. Savdosi bo'lyapti. Aka, qancha so'rayapsiz? Qancha chiqdi narxi? 25 deyapti. 25 deyapsiz. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz 7 oylik. 7 oylik bo'g'oz. Nechinchi qoringa bu? Ikkinchi qorin. Ikkinchi qoringa bo'g'oz. Sigirimiz baland bo'ylar. Mana sizlarga narx navolar. Mana shuning savdosi bo'g'ozmi? Qancha chiqdi? 42 million 500. Ikkalasi. 42 million 500. Ikkalasi bo'g'oz, ha? Nechinchi qoringa bu? Bunisi? Uchinchi qoringa ekan, endi savdo qilyapti ekan. Akamizdan ma'lumot ola olmadik. Ikkalasi savdosi bo'lyapti. Orqadan. Uchta molimizdan bo'g'oz ekan. Nechinchi qoringa ekan? Birinchi qoringami? Birinchi qorin. Birinchi qoringa. Bunisi? Ikkinchi qorin. Ikkinchi qoringa. Birinchi qorin. Bu ham birinchi qoringa. Narxlar qancha bu? 15 qildi, 18 15, 18 qildi. 20 million qildi. Buni 20 million qiladi. Necha oylik bular? 7 oylik, 6 oylik. 6 7 oy. Bolasi tegadi, bemalol ko'rsa bo'ladi. Garanti. Bolalar tegadi. Juvosh hamma joyda. Aka, bozoringiz bersin. Beravering, hech pul berasiz. Bo'g'oz bolalarini bittasi. Nechinchi qoringa bo'g'oz? 2. Ikkinchi qoringa. Bozor qancha qildi? 20. 20 million. Ikkinchi qoringa bo'g'oz, bozor 20 million so'rabdi. Qancha deyapsiz? Qancha deyapsiz? 25 kam bor. Molimiz yaxshi ekan. Dalada yurganmi? Dalada, ha? Ipga tortinib turibdi-da. Barakasi bersin. Qizi hali oldindan chiqadi. Oyog'ini ko'taryapti. Yaqinlashib. Aka, bo'g'ozmi ular? Ha, bo'g'ozmi? Qisirmi? Man bir oy bo'ldi. Bir oy qochgan, ya. Qancha bozor qancha qildi? 14 million qilibdi. Bunisichi? Bu erkakcha ketadi. Ha, sher, ya, egasi keldi. Egasi, aka, bozor qancha qilyapti? 16 million turyapti. Bozor 16 million so'rayapti. Bo'g'ozmi bular? Bo'g'oz aka. Necha oylik? Tegadi aka. Qo'lga tegadi. Nechinchi qoringa? 16. Nechinchi qoringa? Ikkinchisi qarzi. Ikkinchi qoringa. Aka, barakasi bersin. Ikkinchi qoringa. Bo'g'oz dedik, qo'lga tegadigan bo'lgan dedi. 16 million qilyapti ekan. Aka, bo'g'ozmi ular? Qisirmi? Bozor qancha qildi? Buni qancha qildi? 16 million. Ular qisir ekan. 16 million qilibdi. Sen shunga savdosi bo'lyapti. Savdo bo'lyapti, qancha bo'lyapti savdosi? 15,5. Qisir bu, ha? Bo'g'oz. Bo'g'ozmi? Bir oylik bo'g'oz hammasi. Bir oylik bo'g'oz. Nechinchi qoringa? 4-chi, ana 2-chi. Bu 4-chi, 2-chi yana bittasi bor ekan. Ikkalasini ham bir joyda qilyapmi? 15,5 dedingizmi? 15,5. 3 ta ekan, 15,5 dan qilyapti ekan. Olyapsizmi? Olyapsiz aka. Salom aytib qo'ying. Bitta layk bosib qo'yingizlar. Barakasini bersin deymiz. Dalang moli akasi. Akasi hozir bilan chiqdi. Gap yo'q. Qancha qildi bozor? 15 million qildi. 15 million. 15 qildi topdi. Necha oylik bo'g'ozmi? Bo'g'oz emas aka, qisir. Qisirmi? Ha, Qisir ekan. Semiz qisir ekan. Bo'g'oz emas, qisir ekan. Qancha bo'ladi narxi uni? Qo'shsa, ha? 15 ga bermayapti dedi, qo'shsa beramiz. Aka, bozorlarimiz bersin. Bo'g'ozmikan bu? Bo'g'ozmikan? Yo'q, Qisirmi? Qanchalar bozor? 16,5 qildi. 16,5. Yakka so'raganlargina. Nechta tuqqan bular? Bir tug'gan aka. Bir tuqqan. Mollarimiz qisir, yakka so'raganlarga. Mana shuni savdosi bo'lyapti. Qancha chiqdi sigirimiz? Aka, Sigir mana shunday tiqib yirtgan. Ha? Qancha chiqdi? 15 million 700. 15 million 700 qisir bu, ha? Yo'q, Bo'g'ozmi? Kechki. Kechki. Nechinchi qoringa? 3-chi qor. Uchinchi qoringa. Aka, barakasini bersin. Qayerni yetgan, nimasini yetgan deyapsiz? Orqasini. Yo'q, yana bu. Mollar Ha, boshqa narsa. Jamanjay. Ha, orqa tomoni chog'lagan joyi bor ekan. Barakasi bersin. Molga javob. Molga garantiya deyapti. Ulam! Shoxlagan joy hozir yirtiq joyi bor dedi. Yo'q, unaqa joy yo'q ekan. Oh, qancha bo'ldi? Olamiz. Birdan bir orzu. Qancha bo'ladi savdosi? 13 million 600 mi? 13 million 500 so'rab o'tirdi. 13 million 13 million 600. Bor baraka. Bu nojim bor, ha? Bu nojim. Bor baraka. Nojim. Akamizni olib ketamiz. 13 million 600 savdosi bo'lyapti g'unojimizni. Yo'q, rahmat. Qochmagan bu aka, qochmagan. Akamiz bor. Aka, hozir qancha qildi? 13 qilyapti. 13. Yakka qisir, ha? Bo'g'oz, 2 oylik bo'g'oz. 2 oylik bo'g'ozmi? Nechinchi qoringa? Ikkinchi qoringa. Ikkinchi qoringa bo'g'oz. Barakasi bersin aka. Otabek aka, ko'm molimni olasan. Yep, oling mana optim sotaman. Mana optim aksiyada mollar. Yaxshimisiz? Aka, bozor qancha qilyapti? Bozor qancha qilyapti? Bandani aytgani bo'lsa nima? 14 yarim. 14,5 xulosimiz. Millarga chiqarasiz. Yo'q aka. YouTube'ga chiqaramiz lekin. Savdo qattiq qizg'in bo'lyapti. So'rayapti ekansiz. 14 200. Savdosi bo'lyapti. Oldi. Oldi bo'ldi. Bering, bering. Ber dedi, 100 ming o't dedim, ey bo'ldi. E bitsin, ey. Ekranga chiqib o'tirsin. Ya, berma ekansiz. Qattiq ekan. Mana shu xunojinda savdosi bo'lyapti. Qanchaga chiqdi? Senga 200 ming so'm o'tib ber. Yurib, yurib. O'tib beraman jo'q. 14 bilan yetti. Voy shimolga men olib. Ah, qo'y. Bexarajat benesi hammasi seniki bo'ldi, bor bar. E, bor baraka. Qancha? Qancha 700 bo'ldi? Bor baraka. Qiynalmang endi. Qancha so'rayapsiz? Qancha so'rayapsiz? 300 kam 10 million. 300 kam 10 million. 14 million. De, ke, 300 ming so'm o'tib ber. Men gapirdim. 13 bilan 800 baraka bo'ldi. Barakasi bersin. Yo'q, qisir. Qisir va 13 bilan 800 baraka bo'ldi. Shu g'unojini so'rab ketdik. Bozor qancha qilyapti aka? G'unojimi? So'ragan qancha deyapsiz? Suv chiqarmayman. Mayli aka. Pochchalqanglar bozor ko'ring. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Qancha bo'lyapti? 9dan qilyapti. 9dan. 18 million so'rayapti. 18 million. Bitta g'unojinni, ikkita g'unojin savdosi bo'lyapti. Yana patchal ekan. Ozroq boradi. Barakasi bersin aka. Shunday aka. Shu g'unojin savdosi bo'lyapti. Qancha bo'lyapti savdosi? 10 million 300. Necha oylik bu? Qancha bo'lsa? 10,5 bo'lsa beraman. Necha oy? 5-6 oylik bormi? 6-7 oylik. Kichikroqlar ham bor ekan. Bular qanchadan bo'ladi? Ikkalasi bir joyda. 15 million. Barakasi bersin. Ishing yaxshimi? Charchagan. Qani mol yo'qmi? 10 millionga bermayapti g'unojinda, savdosi bo'lyapti. 10,5 bo'lsa beraman deyapti. Ikkalasi 15 million deyapti. 15 million bozor qildimi? Kam teskari qilib. 10 million so'rang 9 million 200. Aksiyada mol, to'g'ri? Ha, bu arzon molimiz. Bir yashasak, laylimi? Bu baraka 9 million 10 millionga berilmagan deyaptilar. 92 ga berildi. Mana Pulni uzoq. 9 million 200 ga sotildi. Erta 10 million berilmaydi. Baraka bo'ldi. Barakasi bersin. Kattaroq. Aka, bozor qancha g'unojinlar? Ikkalasi 25 so'radi. Ikkalasi 25 million so'radi. 25 millionga berilmabdi. Niyat bilan qilyapman. Shuning uchun balki. Mana shu sotildi. Qaysi sotildi? Pul sanayapsizlar. Oldi berdimi? Oldi berdilar bor ekan, mol pul ekan. Bozor qancha qilyapti g'unojinda? 94 million. 9 million 400. 9 million 400 ga berilmayapti, ha? 9 million 400 ga berilmayapti. Orqasidan olib qo'yaylik. Bu 1 metrga yaqin. G'unojin. Bozor qancha qildi? 9 million 200. 9 million 200. Anvar akam bozorda. Barakasini bersin. Bozor qancha qilyapti? Bozor 87 so'rayapti. 8 million 700. Yosh xunojinamiz. Barakasini bersin.